Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi instrumental tahlil fani bo'yicha bugun birinchi o'tiladigan mavzumiz dori vositalari sifatini nazorat qilishda instrumental usullar tarixi, ularni turlari va qo'llanilishi. Endi zani ma'ruza rejamiz nimalardan iborat ekan? Birinchi, instrumental tahlil usullari haqida umumiy ma'lumotlar va ularning tasniflanishi. İkinci, dori moddasining qotish haroratini aniqlash. Üçüncü, dori moddasining suyuqlanishini aniqlash. Keyingisi esa dori moddasining qaynash haroratini aniqlash va beşinci rejamiz esa dori moddasining zichligini aniqlash bo'yicha sizlar bilan shu mavzuni gaplashib nima qilib olamiz. Hozirgi davrda kimyoviy moddalarni, shu jumladan dorivor moddalarni, kimyoviy tarkiblarni va ularni ichidagi bo'lgan aralashmalarni aniqlashda kimyoviy hamda fizik usullardan foydalaniladi. Kimyoviy usullar asosan modda tarkibini kimyoviy reaksiyalar yordamida, fizik usullarda moddalarni fizik xossalarini, fizik kimyoviy usullar esa ularni bir vaqtning o'zida ham kimyoviy, ham fizik xususiyatlari asosida tahlil olib boriladi. Fizik kimyoviy usullar chet mamlakatlar adabiyotida instrumental usullar deb yuritiladi. Buning asosiy sabablari odatda bu usullarda turli o'lchov moslamalari va asboblardan foydalaniladi. Yuqorida ko'rsatilgan usullarning hammasi ham tekshiriluvchi moddani biron bir xususiyatini aniqlashga asoslangan. Har bir tekshiriluvchi modda o'zining strukturasini, tuzilishi jihati bilan fizik hamda kimyoviy xususiyatlari bilan boshqa birikmalardan tubdan farq qiladi. Ya'ni o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'ladi. Fizik kimyoviy usullar. Masalan, moddalarni nur o'tkazishi, nur yutilishi har bir moddalarni tarkibiga, uning tuzilishiga bog'liqdir. Moddalarning turli yirituvchilarda erishi, ularni kristal holatdagi kristallarning formasi, ularni nur sindirish ko'rsatkichi, qutblangan nurni burish burchagi va shu kabi parametrlari bilan xarakterlanadi. Noma'lum moddani biron bir xususiyatini o'rganib, uni ma'lum modda, ya'ni standart asosida solishtirib aniqlash mumkin bo'ladi. Buning uchun moddani sifatini kimyoviy aniqlashda bir necha analitik reaksiyalar asosida xulosa qilishimiz mumkin. Hozirgi vaqtda moddalarning ayrim xususiyatlari ularning aralashmalari orasida individual holatda aniqlashda ham imkon beradi. Masalan, xinin eritmasini sulfat kislotali sharoitda fluoretsensiyalanishi. Analitik kimyodan maqsadga ko'ra moddalarning element, funksional, molekulyar va fazoviy holatlari tahlil etiladi. Element tahlilida moddaning tarkibida qanaqa elementlar va qanday nisbatlarda bog'liqligi aniqlanadi. Funksional tahlilda esa turli funksional guruhlar amino, nitro, karbonil, karboksil, gidroksil va boshqa guruhlar borligi aniqlanadi. Molekulyar tahlilda esa murakkab modda, ya'ni o'sha ashyoning molekulyar tarkibi aniqlanadi. Fazoviy tahlilda tahlil etilayotgan tizimni fazoviy tarkibi, ya'ni qattiq, suyuq, gaz, kristal, amorf qismlari ochiladi va aniqlanadi. Farmatsevtik tahlilda dori vositalari sifat va miqdori tarkibi, ya'ni farmakopeya usullari, ya'ni davlat tomonidan tasdiqlangan farmakopeya maqolalari umumdavlat standartlari to'plamida keltirilgan analitik reaksiyalar vositasida nazorat etiladi. Farmakopeya maqolasi ishlab chiqilmagan biron bir dori ishlab chiqarishga tavsiya etilmaydi. Ba'zi moddalarni qizdirilganda ular o'zidan ma'lum to'lqin uzunlikda nurni o'sha tushish tezligini, ya'ni o'zini borligi haqida signal beradi. Farmatsevtik tahlillarda dorivor moddalarni ko'pincha moddalar aralashmalari bilan chiqariladi. Ya'ni ular suyuqlik, tabletka, surtma dori va hokazo tarkibida bo'ladi. Shuning uchun bunday dori moddalarni aniqlashda
ularni biron bir fizik kimyoviy xususiyatlarini aniqlash shu dorivor modda tarkibida bo'lgan aralashmalarni xususiyatlari, ya'ni umumlashgan holatda aniqlanadi. Agar tekshiriluvchi modda miqdori nihoyatda kam bo'lganda, uning biron bir xususiyati ko'p miqdordagi yot modda xususiyatlari orasida aniqlanmay qolishi mumkin. Shunday qilib, biz biror bir dorivor yoki kimyoviy moddalarni aniqlaganimizda moddalarni umumiy signallar yig'indisini aniqlagan bo'lamiz. Yuqorida ko'rsatilgan holatlarning hammasida ham bizni asosan moddani ma'lum bir hajmdagi o'sha eritmadagi yoki gaz aralashmasidagi konsentratsiyasi qiziqtiradi. Odatda modda konsentratsiyasi uning biron bir xususiyati bilan konsentratsiyasi o'rtasida bog'liqlik asosida aniqlanadi. Shunday bog'liqlik borligini bilgan holda, ya'ni moddani biror xususiyatini aniqlash asosida uning konsentratsiyasi, ya'ni miqdori aniqlanadi. Masalan, ishqoriy yod metallarni alangada nur tarqatish intensivligini aniqlab, modda konsentratsiyasi aniqlanadi. Fenilni sulfat kislotali sharoitda fluoretsensiyalanish bilan ham aniqlash modda tarkibi va uni biron bir analitik xususiyati o'rtasida bog'liqlik odatda tajriba asosida o'rganilib, uni bog'liqlik grafiki asosida aniqlanadi. Bunda bog'liqlik to'g'ri chiziqning burchagi x usul sezgirligini belgilab beradi. Burchak tanginisigacha katta bo'lsa, usul shunchalik sezgir bo'ladi. Odatda farmatsevtik tahlillarda dori aralashmasi aniqlanganda standart, ya'ni etalon eritmalardan foydalaniladi. Ya'ni standart eritmalar bilan solishtiriladi. Fizik kimyoviy tahlil usullarida modda miqdorini aniqlashda olinadigan natija xatoligini kamaytirish uchun moddani aniqlash sezgirligiga nisbatan 10-15 marotaba katta konsentratsiyada aniqlash lozim bo'ladi. Fizik kimyoviy tahlil usullari ichida hozirgi vaqtda eng ko'p qo'llaniladigan usullar, ya'ni optik moddalar va ular eritmalarining optik xususiyatlarini o'lchashga asoslangan. Elektrokimyoviy usul modda eritmalarining elektr xususiyatlariga asoslangan. Keyingisi rezonanslik, bunda elektr toki yoki magnit maydonida moddaning rezonans yutilish holatiga asoslangan. Radiometrik, radioaktivlik xususiyatiga asoslangan. Termik usul, bunda issiqlik effektlarini, ya'ni quritish, titrlash kabi o'lchash tahlillariga asoslangan. Xromatografik usul, bunda ajratuvchining xromatografik usullari. Mass spektral modda molekulalarining ionlangan parchalanish mahsulotlarining massasini o'lchashga asoslangan. Ultratovushli modda eritmalarda esa ultratovushning tezligini o'lchash orqali aniqlanadi. Yuqorida ko'rsatilgan usullar asosan ishlab chiqarish, dori moddalarining sifati va miqdorini nazorat qilishda ilmiy ishlarni bajarishda qo'llaniladi. Hozirgi kunda dori turlarini ishlab chiqarish va tahlilini bu usullarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Fizik kimyoviy usullarni kamchiligi ularni kimyoviy usullarga qaraganda aniqlik darajasi bir oz kamligidir. Bu usullar har vaqt kimyoviy tahlillarda asosiy bo'lib kelgan. Ya'ni bu usullar yordamida moddalarni tarkibi qanday miqdori aniqlangan va aniqlanadi. Suyuqlanish haroratini aniqlash. Moddaning suyuqlanish harorati deganda suyuqlanishning boshlanishi, ya'ni erigan moddaning dastlabki tomchisi hosil bo'lishi bilan suyuqlanishning tugashi, bu moddaning to'liq suyuqlanishi orasidagi harorat tushuniladi. Dori moddasining kuzatilgan suyuqlanish harorati uning me'yoriy texnik hujjatda ko'rsatilgan suyuqlanish haroratiga mos kelishi lozim. Aksariyat hollarda suyuqlanish harorati oralig'i 2 gradusdan ortiq bo'lmasligi talab etiladi. Suyuqlanishning boshlanish harorati yoki tugashi harorati noaniq bo'lgan taqdirda suyuqlanishning boshlanishi yoki tugashi harorati aniqlanadi.
Kızdırış jarayonida parçalanıp kitadigan moddalar uchun parçalanish harorati aniqlanib, bunda modda suyuqlanganida rangining o'zgarishi yoki ko'pirib ketishi kuzatiladi. Davlat farmakopiyasining 11-nashrida suyuqlanish haroratini aniqlashning 4 xil usuli keltirilgan. Bu usulda qizdirishga chidamli, oson maydalanadigan qattiq moddalar uchun, keyingisi qizdirishga chidamsiz, oson maydalanadigan qattiq moddalar uchun. Keyingi usulimiz oson maydalanib kukun hosil qilmaydigan yog, mum, parafin, vazelin va smolalar uchun va keyingi usul esa suyuqlanish harorati ikki turdagi uskunalar yordamida ham aniqlanadi. Birinchi turdagi uskuna 20 gradusdan 360 gradus oralig'idagi suyuqlanish haroratini aniqlash uskunasi elektr toki bilan qizdirishga mo'ljallangan bo'ladi. Mana bu yerda suyuqlanish haroratini o'lchashga mo'ljallangan qurilmamiz keltirilgan. Bu yerda birinchisi small plate termometr, ikkinchi haroratga chidamli shishadan yasalgan probirka, uchinchi aniqlanuvchi modda solingan kapillyar va to'rtinchisi esa yumaloq tubli kolba va oxiri beshinchisi sindirish manbai. Endi keyingi usulimiz bu suyuqlanish haroratini aniqlash uskunasi. Bu yerda A idishcha, B gelza, keyingisi D termometr, E egiluvchanlik yon tirqishi va G probirka, F stakan va harakatlantirgichdan iborat ekan. Ikkinchi turdagi uskuna quyidagi qismlardan iborat. Haroratga chidamli shishadan yasalgan, hajmi 100 ml'dan 150 ml'gacha, bo'ynining uzunligi esa 20 cm, diametri esa 3-4 cm bo'lgan yumaloq tubli kolba. Kolbaning ichiga solinadigan tubi kolba tubiga 1 cm yetmaydigan diametrik 2-2,5 cm haroratga chidamli shishadan tayyorlangan probirka. Keyingisi 0-50 gradusdan gradlangan shisha termometr. Keyingisi esa qizdirish manbai elektr qizdirgich yoki bo'lmasa gaz garelkasi. Keyingisi esa 5-chi kapillyarlar. Ya'ni o'sha kolba yumaloq qismining 4dan 3 qismiga suyuqlik bilan to'ldirilib, bu suyuqlik quyidagilar bo'lishi mumkin. Vazelin moyi yoki silikonlar, suyuqlanish haroratida 800dan 2600 gradusgacha bo'lgan moddalar uchun konsentrlangan sulfat kislotasi. Suyuqlanish harorati 2600 gradusdan yuqori moddalar uchun 3-chi qism kaliy sulfat va 7-chi qism konsentrlangan sulfat kislotasidan iborat aralashmalar, ya'ni o'sha massa birligida. Tozalangan suv esa suyuqlanish harorati 800 gradusdan past bo'lgan moddalar uchun. Endi aniqlash tartibi qanday? Birinchi va mana shu birinchi A usul. Bu yerda dori modda maydalanib 100-1050 gradusda 2 soat quritiladi yoki sulfat kislota solingan ekskatorda 24 soatgacha saqlanib quritgach 1/3 berkitilgan diametri 0.9 1 mm shishaning qalinligi esa 0.1 mm'dan 0.15 mm'gacha bo'lgan kapillyarlarga solinadi. Bu kapillyarlarning uzunligi esa o'sha RTR uskunasida aniqlash uchun 20 cm, ikkinchi uskunada aniqlash uchun esa 6-8 cm bo'lishi lozim. Kapillyarga solingan moddaning shibbalanishi uchun bir necha marta vertikal holatdagi balandligi 50 santimetrlik shisha naychadan surtki o'sha qattiq joyga tushiriladi. Moddaning mo'ljallanayotgan suyuqlanish harorati 100 gradus qolganda o'sha uskunaga aniqlanuvchi modda solingan kapillyarlar o'rnatiladi va kapillyarlar tubi esa termometrdagi simob sharchaning o'rtasida turadigan qilib joylashtiriladi. Shu bilan bugungi mavzumiz tugadi. Endi keyingi nimada darsda ikkinchi mavzumizni ko'rib